Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Allohga shukr, navbatdagi video sizlar bilan diydor ko'rish nasib qildi. Hurmatli do'stlar, ko'pchilik akalarimizning talab va binoniga ko'p akalarimiz so'raydi kommentariyada. Ukam, men Nexia olmoqchi edim, Lacetti olmoqchi edim. Qaysi bozorga borsam, o'sha bozordan arzonroq olaman dedi. Albatta, hozir bir so'm pul topishni o'zi bo'lmayapti, shuni hisobga hamma arzon mashina olgisi keladi. Shuni hisobga olgan holda, hurmatli vatandoshlar, Farg'ona, Namangan, Qo'qon mashina, Andijon mashina bozorlarini adilni video qilardim. Ko'p akalarimiz Farg'onani ko'rib turib, Andijondan chiqarmayapsiz, Andijonni ko'rib turib, Qo'qondan chiqarmayapsiz deb ko'p nima qil savollarni berdi. Shuni hisobga hurmatli vatandoshlar, ushbu videoyimda ajoyib imkoniyatga ega bo'lasiz. Sabab o'rtoqlar Andijon hamda Qo'qon mashina bozoridan bitta video qilganman. Ya'ni yarmi Andijon, yarmi Qo'qon. Bunga sabab o'zingizlar ko'ringlar, videoni oxirigacha ko'ringlar va narxlarni o'z ko'zingizlar bilan ko'rib, o'zingizlar solishtiringlar. Chunki sabab o'rtoqlar videoga chiqib, arzon desam kimgadir qimmat tuyulyapti, qimmat desam kimdir yozyapti, endi arzon bo'lib ketibdi deb. Shuni hisobga videoni oxirigacha ko'rishni tavsiya qilaman. 1,5 mingga Nexia 1 bor. 1,5 ming naqd pul sanaysiz, Nexia 1ni minib chiqib ketasiz akalar. 2400 puli borga Nexia 2 bor. 2400 shtir sanaysiz, Nexia 2ni minib chiqib ketasiz. Sabab bunisini bank bo'lsa, ikkinchisini variantini 6 oyga qilib beraman deyapti. O'rtoqlar ko'pchilik aytadi, variant qimmatga tushadi deydi, lekin ko'chaga qaraydigan bo'lsangiz, tanish og'aynilardan so'raydigan bo'lsangiz, baribir ijaraga minib yurishdi o'sha 1 million, 2 million pulni to'lab. Undan ko'ra variantga olingda ijaraga mingan kishi bo'lib, sekingina o'sha ijarani pulini egasiga bersangiz, oxirida mashina o'zingizlarga qoladi. Mashina olishda hech qachon shoshilmanglar. Ko'rib, tanlab, narxini tushirib, faqatgina notariusda pul sanashga kelishinglar. Sababi hozir mashinaga odam ko'payib ketyapti, 5 qo'l barobar emas. O'zlar ehtiyot qilinglar akalar, xudo xolasa yangi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Kechki videolarimizda albatta chiroyli videolar chiqadi. Bitta mingta mingta like yig'ib bersanglar juda ham xursand bo'lardim. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar. Ota-onalaringizdan oldiga doimo yorug' tabassum bilan sog' salomat yetib kelinglar. Ko'rishguncha akalar, rahmat hammaga. Barcha niyat qilgan vatandoshlarimizga mana shunaqa Nexia 2 chiroylarini minish nasib qilsin o'rtoqlar. Bu Nexia 2ni diskasi menga o'ziga jalb qildi, ko'rib ko'rasizlar. Yoqdi mashina. Rangi qora, 2009-yil ishlab chiqarilgan. Aka, kraskasi qanaqa? Top toza. Petnoy rixtovka? Bor. Bor. Qayerdagi mashina? Nimalik? Ma'lumot. Dehqonchilikmi? O'z nomingizda. O'tkazib olish generalning? Farqi yo'q bo'laveradi. Diskalar akalar ko'raverasizlar, akka diska balon holatlari, ichki holat parokka ko'rinishi. Rangi qop-qoragina, shumka, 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 polni shumkami bu? Linonim qilingan polib tashlangan. Aha, obshirka ko'tarib turishlar, upravleniye sidenye chexol, stoyka holatlarining ko'rinishi, barlar kojinni. Oho, magnitofon pioner, monitorlar, torpedaning ustki qismi. Probegini qancha dedingiz? 149 ming. Orqa tomon sidenye. Apaloq qismining holati yaxshigina holatda o'rtoqlar. Hamma yo'q ishlayapti, xudo xolasa. Texnik holatini gapiring aka. Chotki. Chotki. Xo'p, motor rasvod, xadovoy korobka. Yo'q, hech nima zarur qilmaydi. Aha, mashina propan aka. Qancha? 500-700 yurasizmi? Qancha yurasiz? 500 ga bormaydi. 500 ga bormaydimi? Lacetti'lar yuryapti 500. Qisib olganda. Motor holatlar, konditsionerlar, bu tomon ko'rinishlari, bu holatlar, polnisi men kvadratliklari bu tomon. Bitta Lacetti ni syomka qildim, 700 kilometrga yuryapman aka, aytdi. Bu gap falon. Ha. Bu tomon ko'rinish holatlari. Aka, ko'raverasizlar. Holati, motorli qismlar. Sizga nechta, lekin? 2 ta. To'ladi nech pulga? Nech pulga to'ladi? Aha, zapravkadan? Yuradi qanchaga o'sha bilan? 180 ga kiraman. Bo'l, mana akalar holatlarining ko'rinishi, bu holat ko'rinishlari akalar, bu tomon chorklarini ko'rib ko'rasizlar. Yaxshi, zapas balon. Bormi uydan olib beramizmi? Damkrat kluch bor, tabletka aytib o'tgandek akalar, propan ko'rasizlar, bu tomon holatlari, bu holatlari yaxshi. Propanda hech qayerda chiqmaydi, salonga urmaydi. Depoydan chiqadi. Chiqadimi? Bir oyda bir tozalab turiladi. Bo'ldi, bir oyda bir tozalab turiladi. Nech pul deyapsiz aka mashinani? 5500 kamini qilib beramiz. Variant qanaqa? Barterichi. 3000 puli borga variant chiqami? Chiqadi. Xo'p. Naqdga bir 45 lar atrofida qanaqa? Dokumentli bo'lga bitadi.
Dangala, neç pulga bermadiz? Neç pulga? 42. 47. Ha, 47 mi? Bo'ldi aka. Kichapcha bilan bitib ketadi, xudo xolasa. Nomeringizni aytib qo'ying. 163. Aha. 76. Bo'ldi. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Hop. Bismillahir rahmonir rahim. Hurmatli vatandoshlar, ko'ringlar, 2007-yildan ko'rsatyapman sizlarga Nexia 1 stalnoy svet. Probegi qancha buni? Probegi 264. 264 ming. O'zini halol. Halol. Labo tekshir turib olaman. Qayerdagi aka mashina? Mashina. Ya, pan, kraskasi qanaqa? Petnolari bor. Xo'p, bu sitlar o'ziniki. 2007 akalar. Motor holatlarini ko'rishi, reduktorlar. Motor rasot yo'q. Hadoy, korobka, hamyoqqa javob. Akalar, mana kapotlarning ko'rinishi, bu tomon holatlarining ko'rinish holati yaxshigina holatda. Xo'p, yaxshi. Ko'rasizlar, ma'lum qismlari, ichki holat, parokkalar, kapotlarning ko'rinishi. Mana sizlarga signalizatsiyalari, ichki holat, linolium qilingan polik tashlangan eshiklar, ko'tarib chiqish upravleniya, sizning ichki hol, stoyka holatlarining ko'rinishi. Magnitofon, torpedaning ustki qismi, orqa tomon sideniya, patolog qismlarining holati. Yaxshigina holatda. Xo'p, yaxshi, xudo xolasa mashina minishga tayyor. Aka, dokument qanaqa bitadi? Faqat o'tkazib olishga. Faqat o'tkazib olishga o'rtoqlar. Ko'ringlar, mana orqa tomon ko'rinishi polnostin. Mashina xudo xolasa yaxshigina holatda ekan. Nexia 1 o'zi asli Nexia 2 ga nisbatan ancha pishiq mashina o'rtoqlar. Orqa tomondan ko'rinishi gaz balon, choklarning ko'rinish holatlari aka, eshik holatlari, bu tomon ko'rinishlari. Xo'p, zapas balon dam qilib kuluch, pol qismlari, bu tomon holatlari yaxshi. Xo'p, deganda, hozir so'raymiz akadan. Aka, nech pul deyapsiz buni? 5000. Variantiga bering, chiroyli qiling. Variant endi 5000ga narxlandi. Yo'q, ajdan yo'q. Ajdan yo'q ular. 3 euroga bermaysizmi? Aka, barteri qanaqa? Barter mashinaga mashina almashtiramiz. Bo'laveradi. Devo mashinalarga plyus-minusini gaplashaveramiz. Naqdga arzonroq qilib beramiz. Minarmon dehqonlar telefon qiladi. 4000 naqd sanayman desin. Berib yuboring 4000 ga qanaqa? 4,5 dan chiqaroq. Dangal. Nomeringizni aytib qo'ying. Telefon nomeringiz? 99. Aha. 608-77-04. 608-77-04. Bo'ldi, gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar, o'tirasiz. Bozoringiz bersin ekan, sog' bo'ling. Akalar, 1999-yil ishlab chiqardi. Yaxshi xafa qildingiz. Nexia 1, rangi oppoq, ko'rasizlar. Kraskasi qanaqa? Kraska. Baqmatami? Yotayapti, egasiga. Egasi qayerda? Nimasiga? Aka, kraskasi qanaqa? Bet xolos. Kaltagi yo'qmi? Old orqa but. Bu sitlar o'ziniki. Libosasini olib kelaveradi. Gap yo'q. Balon holatlar, ichki holat, parokkalarning ko'rinishi. Parabega qancha edi? 500 ming yurgan. Bo'ldi. Motor holatlari, akalar ust sitlari ko'rinishi, choklarning holati, motor sons. Motor rasot yo'q. Hadoy korobka? Hamma yo'qga javob. Minishga tayyor. Ninonim qilingan polik tashlangan. Shik ko'tarib yurguch upravleniya sizinchi hol bar stoyka holatlarining ko'rinish holati yaxshigina keladi. Xo'p, magnitofon torpedaning ustki qismi, bu tomon ko'rinishlar 445 ming, orqa tomon sizinchi hol, patolog qismining holati yaxshigina holat, to'rtovlar barlar bor. Xo'p. Aka, qayerda kiydi mashina? Orqa bagaj ochiqmi yoki alt ochilan? Orqa bagajni ochib yuboraman. Ustaka? Ustaka, yangi Qo'rg'onning mashinasi ekan, o'rtoqlar ko'rasizlar holatini. Mana ko'ringlar orqa tomon. Nexia 1 so'ragan kixonlarga maxsus. Temir metan shaffof ekan, bu tomon choq qismining ko'rinishi, bu holat ko'rinish holatlari yaxshi. Zapas balon, pol qismining ko'rinish holati yaxshi. Gaz balonlar temir shaffof. Nech pul deyapsiz buni? 3,5 ming deyapman. Variantga bering, minarmanga, chiroyli qilib. Bo'ldi. Nech pul puli bo'lsa? 2,000. I? 1,5 ming, nega bo'lmasa? 1500 puli borga o'rtoqlar tof poyda minib ketaverasizlar. Qolgan necha oy aka? Beraverasiz aka, kechmaydi. 6 oy, 1 yil, 2 yil. Ha? 3 oyga. 3 oygami?
A bir ora şaşmıyor diyorsun. 3 ay içinde de. Bol. Barter qanaqa ekan? Barter bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Naqdga arzonroq berasizmi? Ha, yengiroq. 2,5 shtir pulim bor dilinga. 3 tepasida. 3 tepasidami? Bo'l, nomeringizni aytib qo'ying. 93. Aha. 040. Aha. 8840. Bo'l. Bozoringiz bersin ekan, sog' bo'ling. O'rtoqlar, 1500 ga kim so'ragandi? Ko'rilarchi, pashli tikoni ham pul emas. Menib ketaverasizlar, qolganini 3 oyga chiroyli qilib beraman deyapti. 2009-yil ishlab chiqargan, ko'rilar mashinaning holatini o'rtoqlar. Kraskasi qanaqa? Orqa eshigida bitta qanotda. Kapotda. Xo'p, probeg qancha? 350 ming yurgan, balon holatlar, ichki holat parokkilidan ko'rinishi, kalpaklari bog'lasa yaxshigina holatdagi. Ko'raverasizlar. Motor holatlari, usitlar xudolasi o'ziniki, reduktorlari ko'rinishi holati yaxshi. Kapotlar akalar asosan chopkini ko'rsatganlarga mana chop qismini ko'rish. Texnik holatidan gap. Motor rasvod, xadovoy korobka, hammayonga javob. Qayerdagi mashina? Qo'qondiki, inonim qilingan poligin tasha olamiz, Lacetti rolakada. Obshepka ko'tarish uchun chipravlanish, sidenye chixol, barlar bor. Mana stoyka holatlarini ko'rish holati yaxshigina. Mayinta fon, pioner monitorlik, bu tomon ko'rinishi, torpedaning ust qismi, orqa tomon sidenye, patolog qismining holati yaxshigina holatda. Orqasi ochiqmi? Ochiq. Deganda, ani orqa tomoni? Orqa tomon qulf o'rtoq, ko'rasiz, daraxtga qadab qo'yibdi, ochishning iloji yo'q. Aka, orqada zapas balon, damkratkich ham yo'q bora, pollar cho'tkimi? Nech pul deyapsiz? 4700 kamini qilib beramiz. Variantga chiroyli qilib beramiz. Bank. Bank. Nech pul bilan chiqadi? 3000 bilan chiqarsa. 3000 bilan chiqaradi o'rtoqlar. 3000 bilan chiqarsa. Nech pul bilan? 2500 3000 pul bo'lsa chiqaradi. Chiqaradi. Bo'ldi. Naqdga chiroyli qilib berasiz. Dangali to'rda pastda bitami? Shtir. Qo'shiladi. Qo'shiladimi? Nech pul qildi bozor? 41 ga berilgan yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 308 4090. Bo'ldi. Bozoringiz bersin ekan. Sog' bo'ling. O'rtoqlar, aloqaga chiqaverasizlar. Buni chiqarganman shekilli? Mahmudjon desiz chiqadi ekan. Mahmudjon. Ha. 28 ming. Ko'ringlar, chekilar 99 yildan Nexia 1 dan ko'rsatyapti. Kraskasi qanaqa? Yo'q ekan. Radnoy. Petno rixtovkasichi. Javob. Top toza. Qayerdagi mashina? Rishtondiki. Dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik. Probegi qancha buni? Yozgani 410 ming, magnitofon, torpedalarning ust qismi, orqa tomon ko'rinishi, patolog qismining holati, chixollar aka. Linonim poliklar, eshiklar, kojini ko'tarib tushirishlar, xudo xolasa. Aka, texnik holat qanaqa? Motor rasvod, xadovoy korobka. Hamma yo'g'iga javob. Hamma yo'g'iga javob, umuman rasvod yo'q. Usitlari ham o'ziniki deyapti. 99 motor sus, reduktorlari, butamon stakanchiklari, anaklar kapotlari, bu holatlarini xudo xolasa hamma yo'g'i joy-joyida deyapti. O'rtoqlar 3600 ga berilmayapti ekan. To'rtta balon yap yangi. Xudo xolasa ichki holat parokkirlari mana sizlarga. Hop, ichki holatlari patologlari. Ani, chokalarini ko'rsatgan deganlarga, bu tomon ko'rinishlar, gaz balonlar, bu holatlar, bu tomon ko'rinish holatlari. Yaxshi. Xo'p, deganda. Xudo xohlasa ekan deyapti. 3600 ga bermadim deyapti. Aka bilan bir gaplashaylik. Aka, varianti qanaqa? Ma'qul bo'lsa. Parterichi. Yo'q, parter. Kulzar. Raqqa deb chiqdi. Shuni olib chiqib Nomeringizni aytib qo'ying. 91. Aha. 675. Aha. 25 52. Bo'ls. Bozoringiz bersin ekan. Sog' bo'ling. Akalar 99 yil baraka bo'pti. Nech pul bo'ldi? 2800 dollarga 1998 yil ishlab chiqarilgan. Ha, sizga Nexia. To'ylarga mininglar. Endi Captiva'da o'taman a. Navbatdagi tozasidan ko'rsatyapman o'rtoqlar, kraskasi yo'q deyapti. Radnoy 97-yil ishlab chiqarilgan Nexia
Bəli. Kanserlər işləyirdi. Böldü. Probeki qancə bunu? 1.80. Özünü halolə. Halolə. Cavab. Qeyrdəki maşın ekan? Qoqon şəhər. Qoqon şəhər. Linonum qılınğan polik təşlənğan. Eşiklər akalar apışıqdə kötərib çürüşlər. Stoyka xolatlarının görünüşü linonum polik. Sidinçi xollar bar, magnetofon, torpedanın üst qismi. Ayaqlarga xolatı, içki xolatlar xudo olasa yaxşıdır. Aka texnik xolatdan gapiring. Texnik xolatı uda. Uda. Yürüb durğan maşını. Motor rasxod xadovoy korobka? Yo'q. Hamma yo'g'iga javob ekan deyapti, mashina yurib turgan. Bitta shopper topsak bo'ldi deyapti. Video ham ancha yaxshi. Kansonerlar ishlaydi. 99 ekan aka. Kansonerlar ishlaydi. Bu tomon ko'rinish holatlari, bu holat ko'rib ko'rasiz. Xo'p, yaxshi. Barlar bor aka, ko'rasizlar. Bu tomon ko'rinish holatlari, stoyka holatlari. Dokument qanaqa bitadi? Olasi o'tkiz oladi. Xolasi generalni. Gap yo'q. Mana patrol qismlarining holati. Qaysini? Ay, ruxsat berishmaydi aka. Savdo qilishyaptimi? Qolyapsiz. Mana orqa tomondan ko'rinish aka. Ko'rasizlar holati. Nomer ham padarka emas, 353. Xolasizlar o'tkizib olasizlar, xolasizlar generalni qilib beraman deyapti. Gaz balon, zapas balon, dam kiratkuluch, pollar polnosti shumka holatlari. Choklarini ko'rsatgan deganlarga mana chok holatlarining ko'rinish holati aka. Mutamoy ko'rinishlari. Xo'p, yaxshi. Aha. Aka nech pul deyapsiz buni chotki qilib? 5000 naqa deyapsiz. Variantga beramiz. 4000 ni bersa qolganini qilib beraveradi. Naqdga 4000 ga bering shuni minar menga. Maza qilib minsin. 1.5 qilishdagi bermadi. 4500 qilishdi bermadingizmi? 99 mi? 97. 97. 97 4500 qilgan bo'lsa. Zo'r qildi-ku. Nomeringizni aytib qo'ying. 850 851 1226. 851 1226. Qaylardancha chirigi yo'q, gurgut chiqdi. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Rahmat. Sog' bo'ling, xizmatdamiz. Hurmatli vatandoshlar, 2010-yil ishlab chiqarilgan egalaridan dehqonlardan mana sizlarga. Polni asvijit deyapti mashinaning holatini. Maloshni rangdagi Nexia 2. O, probeki qancha ekan? 590. 590. Bo'ldi. Motor rasxod, xadovoy korobka. Hamma yo'g'i chiroyli ekan. Mana svetillar xudo xolosa o'ziniki. So'ng reduktor holatlari, ko'rinishlari, bu tomon ko'rinishlari xudo xolosa yaxshi deyapti. Uka mashina yaxshi, minishga tayyor deyapti. Xadovoy korobkalari hamma yo'g'i joy-joy deyapti. Qayerdagi mashina? Uch ko'prik. O'tkazib olish generalni dokumentlar hamma yo'q bitaveradi. Balon qismlari, ichki holat parokkiriklar, kalpaklarning ko'rinish holati, poворот nikchalari. Xo'p. Qoshdagi issiqda qiynalmayapsizmi? Linonum qilingan poligini tashlab olamiz. Afshaga ko'tarib tushirishlar, mana stoyka holatlari. Karnizlarni ham bir qator ko'rsatib qo'yganlarga karnizlar. Orqa tomon kirilar paroglari. Salon, sideniya, chihol, barakalar, magnetofon, torpedaning ustki qismi, torpedan chihollari, orqa tomon sideniya, patolog qismining holati. Mashina uch ko'prikniki, dokumentini bo'yga bitkizib beraman deyapti. Chiroyli qilib beraman ukam deyapti. Xo'p, deganda orqa tomondan ko'rinishi, mana sizlarga gaz balon, zapas balon uyga tashlab kelgan holati, pol qismining ko'rinishlari yaxshigina holatda o'rtoqlar. Holatlari ko'rib ko'rasizlar. Nech pul deyapsiz aka? 4200 kamini qilib beramiz. Variantiga bering shuni chiroyli qilib. Variant bo'lmaydimi? 4200 kamini qilib beramiz. Bankdan pul bersangchi. Bo'laveradi. Batareyaga qanaqa? Berishamiz. Naqsanaganga bir chiroyli qilib bersangiz kerak. 3200 lar 3300 atrofida. Dangal. 3500 dan teparoq. Bo'ldi. Arzani qilib beraverasizmi bir oraga pul yetmay qolsa? Nol qo'yingiz ortiqcha. Nomeringizni aytib qo'ying. 99654 1084. Bo'ldi. Bozorlar bersin, hisob o'ylar. O'rtoqlar aloqaga chiqib o'rasizlar, xudo xolasa 3500 tepasida bitkazib beraman deyapti. Qancha qildingiz?
Minde yakıp 25 dolarlık talaş oldum, şap kıldı da gıp urup etti. Yine bitti urup etti. Yine de hazır, bitti miyim, elleşkârım yok bununla silahım. Siz pişirip olsanız. Hala sayınız, benimle kelişim ayın, hala masanız olmayın. Nime geçseniz, pişkenler sayınız, nime yapın. Yine de hakemi, ben geldim. Yok, uzun yerinizde, biraz da yerinizde. Bereket, 10 dakikayken maşinası, 10 dakika, trampol orduyum mu? Bereket de olsun. Sayın, Salam aleykum. Zor pul verdim. No. Asya pasi no. Yok. Siz aytı okumuş olana gən. Siz zani mən yaz. Ahmet, ciddi qoşan. Qoşanla bitdi akes. Yo yo, aka. Aka etdim, tino olmayın can aka sizdə. Da, mən istiqda durubam, sən istiqda durubsan. Qoşan aka. Şunga verə. Yo, aka can, verə bilmirəm. Hələ getdiyim pulu özü atdım aka sizə saatdır. Amma aka vaşa arzan getiyar. Bilip durupdan siz xursan bo'lsangiz bo'ldi aka. Shu mashina olib xursan bo'lasiz. Atkinizdan men atkamdan o'shanda 100 kam so'radim. Yo'q, akajon. 100 kam so'radim. Yo'q, akajon. Shunga bo'lsa aka, baraka. Yo'q. Bo'lmasa menga bering. Yo'q, akajon, beraman, jon. Baqami. Yo'q. Hamma narsa aytdim-ku. Yo, hamma narsani men ham sizga aytdim-ku. Yo'q. Yana hech pulga bermayapsiz. 4300 dollar aka berishyapti. O'rtamizda jindi pulga tortish turibmiz. Aka qo'shmayapti. Necha yil? 2008. Kreskazi. Kreskazi bor, ha, yonlarda jinni-jinni. Kelishinglar, kelishinglar. To'qqiz boshqa hisob ketib qoladi, kelishinglar. O'rtoqlar, eshitdinglar, necha pulga bermayotganini. Xudo xolasa. Mana. Oz baraka bo'ladi, baraka bo'la sharaf asti. Nasıl bu? Kalın keçelerde bu. Hı hı. Koyan cahit oza. 5200'den çübelamız. Geliştirip biramız. Geliştirip biramız. 2006'ın yılı ortalar Stanley Suite'de. Lüks kanseneler. Hem de çalışıyordu. Kanseneleri muzlat yaptı mı? Yaşayın. Sonuç motor ortalar doğrusu hem de huzurda yaptı. 5200'den çübelamız yaptı. Balon kolatları, iç kolat parokları görür aslar. Hop. Kolatı doğrusu yakışı yine. Yinonim qilingan polik tashlangan aka aytmoqchi bor ekan lekin sosteyanisi yaxshigina holatda. Stoyka holatlarining ko'rinishi bu holat afshipga ko'tarib tushirishlar, sidinga barlar. Hop. Yaxshi, 383 ming yurgan magnetofon torpedaning ustki qismi, orqa tomon sidinglar ham jab bo'lakcha va chiroyli svetda chexollar kiydirib qo'yildi. Yaxshigina holatda. Bu holat ko'rinishlari ko'rib qo'yinglarcha aka, holat yaxshigina patolog qismlarining ko'rinishi. Hop, choklarini ko'rinishlari akalar mana sizlarga. Bu tomon ko'rinish pollari, zapas balon, gaz balon akalar, bu holatlari, bu tomon choklari yaxshigina holatda. Hop, deganda. Aka, telefon nomerini bilasizmi bu mashinani? 96, o'zoring. 90? 90 lik. Aha. 96 58 70. 58 70. Variantga kelishamizmi? Yo, variantga bosib bankga beraman. Bankga beraman. Barter qanaqa? Barterga endi mashinaga qarab bo'ladi. Bankga necha pul bilan chiqadi? Kim bilan chiqadi? Gaz ham hozir ham o'tib ko'ramiz. 20 million beradi, 25 milliongacha. 25 milliongacha beradi. Bo'ldi. 2000 dan oshiqroq pul. Bermaganlar necha pul aka? Shunga qarab aloqaga chiqdi. 2.5 ga berilman. Oz qoldi mahz. 4500 ga berilmayapti. Chindek qo'shilsa beriladi deyapti aka. Ko'rasizlar. Oldi xaridorlar bor ekan, shuni hisobiga ko'p ham so'ramadi. Mana sizlarga holat. 1998-yildan ham ko'raylik ukaxon deganlarga, mana buferi qorasidan Nexi2 rangi oppoq ko'rib ko'rasizlar, mashinaning holatini akalar. Umuman olganda mashina yaxshigina holatda, balon holat, ichki holat, parok qilinglar. Xo'p, yaxshi. Shumka,
tamam şu mümkün mesela yani 4 yaşlık şu mümkün olası. Yine onun kılınken polik taşlanken eşikler, upravleniyeler, sidiyeniyeler, çihurlar, stöke xolatlarının görünüşü. Dokument kanaka bunu? Otkizu alış generalli? Farkı yok, böyle oranı. Hop, yakşı, probeg 299 kursatı yaptım, magnetofon, tarpeydanın üstü kısmı, orka tamamen sidiyeniyeler, patolog kısmının görünüşü, yakşı yine xolatlı. Hop, xuda olası, maşinanı çıralı kibir hemen ökendi yaptı, körü ördü yaptı. Hop, aka qayerda kiydi maşina? Ho aka. Uch ko'prik, ana sizlarga sons motor reduktorlari, bu tomon ko'rinishlari, stakanchiklari, bu tomon holatlarining ko'rinishi. Uslitlari holati yaxshigina, ana sizlarga holati, kapotlarning ustki qismi. Yaxshi degandakilar ko'rib qo'yinglarchi bir qator mashinaning holatini. Mana orqa tomondan ko'rinish holatlari yaxshigina holatda. Hop deganda oppa ko'ringlarchi bu tomon chap holatlarining ko'rinishi bu holatlari 100 talik temir gaz balon zapas balon pol qismining ko'rinishi holati yaxshigina holatda bu tomon choklarining ko'rinishi yaxshi nech pul deyapsiz endi buni kelishtirib kamini qilib beramiz variantiga bering chiroyli qilib kelmaydimi barteri qanaqa aka lebo'ga kelishaveramiz narxga arzonroq berasiz 25 ta beli sinmaganidan bor. Bo'lmaydimi? Nech pul qildi bozor? 27. Texnik holati, motor rasxod, xaroba korobkalar, ham yoqqa javobmi? 2700 ga berilmadimi? Bir arzonroq qilib berasizmi bir kelishtirib? Narx sanaganga 27 ning ustiga ko'p emas inday qo'shadi. Bo'ladi-a? Bitib ketadi chapcha bilan. O'rtoqlar 2700 ga berilmayapti, chapcha bilan bitib ketadi. Nomeringizni aytib qo'ying. 90 Hop, hozir o'taman. Ana qadar ko'rasizlar, 27, ya'ni 2700 ustiga qo'shasizlar. Nechchi? 97 lik. 270 22 24. Bo'laveradi. Bozoringiz bersin aka, xizmatdamiz. Hurmatli vatandoshlar, Esperoga qiziqqanlarga ko'ringlarchi, sekingina orasi yetib ko'ramiz, 96-yil ishlab chiqarilgan. Hop, rangi ham baklajonli svetga tortib ketadigan rangda ekan. Kraskalar qanaqa? Qo'yan joyi toza. Bo'laveradi. Motor obyomi qanaqa? 2-2. Bo'laveradi, 2-2 motor obyom, konditsionerlar bor, reduktor gazlar o'rnatilgan, stakanchiklari, chorklari yaxshi. Konditsioner ishlamaydimi? Ey, ishlatib qo'ymayapsiz-da. Balon holatlarining ko'rinishi, ichki holat parok kirillari. Texnik holati, motor rasxod, xadovoy korobkalar. Gaz, metan, hamma yo'q yaxshi. Dokument qanaqa, maki buni? Qanday dokument? O'tkizib olish generalni farqi yo'qmi? Nimaga? Ilonim qilamiz, poligini tashlab qo'ying. Eshiklar ko'tarib tushirishlar, polnostis, sidiyeniya chixurlar, bu tomon stoyka holatlarining ko'rinishi yaxshigina. Yaxshi akalari bu tomon ko'rinishi, magnetofon, tarpedaning ustki qismi, bar, sidiyeniya chixurlar, orqa tomon sidiyeniya, patolog qismlari. Yaxshi. Xo'p, deganda, orqa bagajda otsak bo'ladimi? Bir ko'rsating chorqalarini ham. Mana kelar ko'rasizlar. Bu tomon ko'rinish holatlari yaxshigina xudo xolasi. Esperoga qiziqqanlar o'rtoqlar. Variant barteri qanaqa, mak? Naqd pulmi? Bo'laveradi. Zapas balon, damkrat kuluch, mana sizlarga pol holatlari, gaz balonlar, ana stoyka holatlarining ko'rinishi, bu tomon ko'rinish holatlari yaxshigina ko'rib ko'rasizlar. Nech pul deyapsiz buni? 5000. Ta'min qilib beramiz. Variantga bering. Variant yo'qmi? 5200 deyapsizmi? Nech pul qildi bozor, to'g'risini ayting. 4800. Bermadingizmi? Zo'r qildi-ku. 4800 ga berilmayapti, to'g'ri. Nomeringizni aytib qo'ying. Aha. 686. Aha. 9300. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Onlar devam etmemiz. 2014 yıl Mokri Svet'ten ko'rsatilgan akalarga to'rtta bilan yap yangi kalpaylari bilan. Ko'raverasizlar, xudo xolasa mana. Kraskasi qanaqa buni? Bu krilada, u krilada bor ekan. Xo'p, probegi? 215 ming yurgan. Texnik holat qanaqa buni? Alo. Motor rasxod yo'q. Xadovoylar, korobkalar bir gap bilan aytganda konkret minishga tayyor. Bitta shopir puli bilan topsak bo'ldi. Gap yo'q, usitlari ko'raverasizlar. Konditsionerlar ishlaydi, motorlar, reduktorlari bu holatlari xudo xolasa kelar, dons ko'raverasizlar.
holati xudo xolasa yaxshigina. Minishga tayyor ekam deyap. O'z nomingizda? General Nidas. Xo'p, yaxshi. Balon holatlar yangi, ichki holat paroktiklar, kalpaylar. Pavrotning shalakalar. Ko'rasizlar? Shunkayu. Yonim qilingan, polik tashlangan. Avshipka ko'tarib tushirgich, upravleniya, sideniya. Barlar akalar ko'rasizlar. Magnitofon, torpedanovskiy qismi. Bu tomon ko'rinishlar, orqa tomon sideniya patolog qismlarining holati yaxshigina o'rtalar. Xudo xolasa kelishtirib beramiz deyapti. Xo'p, deganda Minarman dehqonlarga chiroyli qilib berasizmi aka? Minarman dehqonlarga chiroyli qilib berasiz. Xudo xolasa chiroyli qilib beramiz albatta deyapti. Bu qaranglar, ikkita mo'qri bitta joyda bo'libdi o'rtalar. Hozir so'raymiz uni ham. Vo, zapas balonni kalpay bilan bor ekan. Daraja tushmagan, xudo xolasa kelar mana yangide. Kuluchlari, pollari, bu yerda damkirati, damkiratning kuluchi, choklari xudo xolasa mana kelar. Bu tomon ko'rinish holatlari. Yaxshi. Nech pul deyapsiz buni, amaki? 5800. 5800 Minarmonga chiroyli qilib o'tib beraman. Variantga berishi. Barterichi. Barteri ham yo'q. Bankdan pul olsa? Bo'la oladi. Bo'ldi, xo'p. Naqdga arzonroq berasiz Minarmonga? Naqd pulga arzon deyapsiz. Dehqonchi-da bu bizga. Bizgilar ham pulni dehqonlar ona olma, polma, shaftola pulini yig'ib turib, Rossiyadagi bolasiga telefon qilib 1000 dollar olib turib, shunaqalar to'plab bozorga chiqadiganlar. Bir 49 larga qanaqa? Shtiriga. Yo'q, yo'q, 5000 ga tushmaydi. Bozor nech pul qildi? 52 ga boshla pulni beyman. Ko'rsiz? Bermaganiga berasizmi Minarmonga? Bermaysizmi? So'mda qo'shami? Yo'q. Qog'ozni qo'shish kerak. Qog'oz yoldingiz? Yashang, nomeringizni aytib qo'ying. 99. Aha. 049. Aha. 59. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Davom etamiz akalar. 2013-yil Stalnoy Svetdan ko'rsatyapman, ko'rasizlar holatini. Next 2 bitta-bitta like bosib ko'rasizlar. Balon holatlari, ichki holat, parokkrilar, kalpaylarining ko'rinish holatlari, podravniklar. Probegi qancha buni? 190 ming. Texnik holatidan og'iz ochmay qo'yaymi? Ye, o'zim nomerim bersam aytmaymanda, chunki mashina sizki sotadigan odamsiz siz. Qana qilib? A, yo'q, qo'ying. Akalar, syomka tamam, o'zim nomerim ber. O'zim nomerim bergan foydasi yo'q, egasi bilan gaplashgan. To'g'ri. To'g'rimi yoki davom ettirsizlar, keyin safar davom ettirib yuboraman akalar mana. Pulini aytib qo'yaylar-chi bo'lmasa pulini. 5000. Kamini qilib beramiz. Kraskasi tozami buni? 3 detalda bor. 3 detalda bor. Bo'ldi. Dedi dangalini gapiravering, sotilishi. Pastda ishi yo'q. Gap yo'q bo'ldi. 5200 ekan o'rtoqlar. So'rab qo'yganim sababi chunki narx-navoda bilib qo'yinglar deyapman. O'zim nomerini berganda polnisni obzor qilardi. Nomer? Kimning nomeri? 90 lik. Ha. 659-0033. Beraman desangiz shunaqa nomerim. Mana qilib obzor qilib qo'yaman aka. Linonim qilamiz ekan, poligini tashlab qo'yibdi, eshiklar afishibga ko'tarib tushirgan chupravleniya. Mana stoyka holatlarining ko'rinish. Sideniya chixollar, magnitofon, torpedanus qismi. Aytdi 190 ming, orqa tomon sideniya, patolog qismining holati yaxshigina holatda. Xudo xolasa kelar, ko'rib o'zingizlar baho beraverasizlar. Xo'p, mana sizlarga holati eshiklarini ochilib yopilishlari. Xo'p deganda, orqa tomon ko'rinishlar ekanlar, bu tomon ko'rinish holatlari choklari, bu holat choklari ekanlar. Bu tomon, xo'p. Gaz balon. Zapas balon. Zapas balon yo'q-ku? Bu yerda qolib ketibdimi? Bo'ldi. Aka, variantga bering shuni chiroyli qilib. Kelaversin, gaplashaveramiz. Nech pul puli bo'lsa variantga chiqadi? 2000 bo'lsa, 2000 ga. Vodiy bo'richa ketdimi? 2000 ga boshlaydi, yo'q. 3000 gami? 3000 ga. Vodiy bo'richa beraveramizmi aka? Ellik bo'y yerga beramiz, Qoraqalpoqqa ham beramiz. Gap yo'q o'ma, yozyapti aytib qo'ying. Yozaversin. O'rtoqlar, 12 viloyat plus Qoraqalpoqqa ham beraveramiz 3000 variant. 6 oy 1 yil. Qanaqa? 6 oygacha. Bo'ldi aka, gap yo'q. Nomeringizni aytingiz, xudo xolasa chiqadi, hurmatli vatandoshlar. Mana bu mashina ham shu akalardan. Qanday mashina, nechinchi yilligidan kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bor aka mashinalar, xili xudo xolasa. Gap yo'q. Surxondaryo, Qashqadaryodan bir kunga kelib ketadigan odamlar borda, mashina tayyor bo'lish kerak. Dokumentini ham bir kunda bitirib beraverasizlar. Gayda tanishlar bor? Gap yo'q. Bozoylar bersin. O'rtoqlar, yaxshi joylashib olinglar. Ko'k choylar, damlab olinglar. Kerak bo'lsa boru.
Bu yağı video kızgın keti yaptı görürlerse. 2010 yıl rengi oppoq görürlerseler maşinanın halatını kraskası? 50% Aldorqa but mu? But. Nimalar o'ziniki, ustitirlar o'ziniki. O'ziniki, motor holatlari xudo xolasa kadar do'st, bu tomon reduktorlari, bu tomon holatlari. Mana nima deydi, podramiklari, bu tomon holati akkumulyatorlari yaxshi. Aka, texnik holatidan gapiring buni. Holati yaxshi. Yaxshi. Motor rasxodi yo'q. Hadovi korobkalar yaxshi. Bo'ldi, yaxshi. Ja zo'r devormayman deyapti ona. To'g'risini aytgan yaxshi o'rtoqlar mana. Balon qismlari, ichki holat, parok kirlari, kalpaklar. Xo'p. Bu tomon qayerda kelgan aka mashina? Xo'jobod. Linonim qilingan polik tashlangan, avshivka ko'tarib tushirgich, upravleniye sidenchi xol bar. Stoyka holatlarining ko'rinish holatlari akalar. Ko'rasizlar. Magnitofon, torpedaning ustki qismi, orqa tomon sidenya, patolo qismlari yaxshi. Xo'p deganda ulkan bir poliklarini ochib qo'ychi o'rog'ida deganlarga ko'rasizlar. Aha, orqa tomondan mana kelar. Holat. Ko'rilarchi, eshiklarini ochilib yopilishlari xudo xolasa, shopir tomoni eshikni ochilib yopilishlari mana. Ko'rasizlar. Aha, bu tomonlari choklar. Yaxshi, bu holatlari ham xudo xolasa yaxshi-ku. Ko'rib o'zingiz baho beringlar. Xo'p, kuluchlar, bu tomoni zapas balon qani? Uydan olib beramizmi? Zapas balon uydan olib beramizmi? Yo, mo'ykadan olib beramizmi? Bo'ldi, gap yo'q. Aka dokumenti qanaqa bitadi? Nech pul deyapsizlar? Anjancha qilib. Kamini qilib beramiz. Kamini qilib beramiz. Variantga ketdimi? Variantga ham kelib so'raymiz. 2000 puli borga. Ana bo'lmasa o'rtoqlar 2000 puli borga variantini ham kelishtirib beraman deyapti. Mashinaga almashtirsaksiz barter qilib. Unda ham bo'laveradi. Unda ham bo'laveradi. Gap yo'q. Bankdan pul olsa? Vabshe zo'r ekansiz. Mana shunaqa akalar ko'payaversin, hurmatli vatandoshlar. Sizlarga qaysi biri udobni bo'lsa, ukam liboyni qilib beramiz deyapti. Naqdga ham, shtirga ham, beli sinmaganiga arzonroq beraveramiz. Nech pul? 4 tepasi faqat. Ye? Dangalini aytib qo'ydingizmi? Dangal 4 tepasi, 4.5 dan pasi bor. Bo'ldi. Bir musofirda yurganlar haqqi hurmatni bering bir to'rga, shtirga ketdimi? Telefon qilishorsin. Maslahatlashamiz, gap yo'q. Fotolar varianti bo'lgandan keyin arzoniyasini ham qilib beraveradi. Bemor aloqaga chiqib o'rasizlar. Biror 1000 dollar yetmay qolgan joyiga, biror oyga mol qo'yularni sotguncha kutib turaveradi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 93. Aha. 609. Aha. 18.96 93'li 609 18.96. WhatsApp, Viber, Telegram. Telegram hamma yo'q bor-a? Bo'ldi aka, bozoylar bersin. Sog' bo'linglar. Qo'yib qo'yaymi aka? Nechchi yili? 2009. Kraskasichi? Ondan pastiga sepilgan, ichiga o'tmagan. Sepilgan, asvijit bo'lgan. Oldorqa butmi? Yonboshlarda kaltagi yo'q. Yo'q. Probegi qancha? 467 ming. 467 ming. Qayerda aka mashina? Universitet. Andijon davlat universitetining oldin ekan. Balon holatlari o'rta holatda, kriglar paroglar. Xo'p, probegini aytdim. Usitlar o'ziniki? O'ziniki. Motor rasxodlar. Hadovoy korobka. Tiqir degan joy yo'q. Gap yo'q. Reduktor holatlari ko'rasizlar, motor holatlari bu tomon ko'rinishlar, bu holatlar kapotlarning ko'rinish holatlari. O'z nomingizda mashina? Yo'q. Tirikchilikdami? Yo'q, o'zimiz. Generalnida. O'z mingansiz, dehqonchilik. O'zingizdan davingiz turgansiz. Bo'ldi aka. Linonim qilamiz ekan, poligini tashlab qo'yibdi eshiklar. Rapshibga ko'tarib tushirgich, upravleniye, sidenchi xol bar, bu tomon ko'rinish holatlarining ko'rinishi. Xo'p, magnitofon, torpedaning ustki qismi, bu tomon ko'rinishlar, orqa tomon sidenya, patolo qismlari holati xudo xolasa yaxshigina. Xo'p, deganda, dokumentini aka, hozir siz davernistda bo'lsangiz, bitovrami o'tkazib olish generalligiga? Bo'laveradi. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p. Orqa tomon ulkan birinchi holati mana ko'rinishi, tashqi ko'rinishi, ichki tomonlarini ko'rsatadiganlarga mana sizlarga holati, choklari, bu tomon ko'rinish holatlari, bu tomon holatlari. Yaxshi, zapas balon, damkrat kuluch, pollari ko'rib bo'lasiz akalar. Xo'p, aka, dehqonga chiroyli qilib berasizmi? Hozir dehqonlarda sezoni-yu. Mana ekin tikindi yig'ishtirib, hamma yoqda sotib, shaptoli, poptollarni pulda yig'yapti. Nechi pulga berasiz endi buni? Yapmiz ozgina o't beramiz. Variantini nima deb qo'ydi? Naqdga. Dehqonlardan hurmatli vatandoshlar qiyin variantga olish chunki ularda o'ziga yarasha plani bo'ladi. Foydalanuvchilar foydasi chiqsa qasrati variantga beraveradi. Barterichi? Yo'q. Naqdga arzonroq berasizmi aka? Arzonroq qilib beraman. Qo'ni qo'shni bozor
Ne iş pul kıldı? Sizi kıyname. Öyle zaten birime yani ne iş pul? 37'ye daha kaldı. 37'ye doğru kıldı. 3700 geçe kılıştı hurmatli vatandaşlar. Minar bana aşını versin, biramız mı? Telefon kıladı, masakatlaşalımız ekendi. Bu oldu. Moşuna gelmektirsek için. Ne veririz artık bugün? 93'lü. Aha. Bulma 88. Aha. 84. O şey, bu ara ne? 37'ye vermedim bir hafta, 38'im değilik. Bitişini hıda olası. 2000 aldığından beri, bir ay kütü olmayısın ki. Bir ay. Haa. Yo, baylab qo'ygan novvoslar borlarim ko'pdi. Mashinalar sotib qasrat buzib yuborishdi. Ishonchli bo'lsa kelishaveramiz. Bo'ldi aka. Bozoylar bersin. Xizmatdamiz. Mahmudjon desangiz chiqadi aka. Vatandoshlar, mokri svet o'zi asli bozorga kamroq chiqadi. Shuni hisobgan bilmadim, odamlar ko'p so'rayotgandi. Farhod Musayev degan aka kommentariyada 2 safardan so'rayotgandi. Mana akalar, xudo xolasa akalarning ruxsatini olib ko'raverasizlar holatini. Yili necha aka? Kraskasichi. Orqa eshikda bor. Balon holatlari, sakadiskalar ko'raverasizlar baquvvatida. Ichki holat parok kirilar. Bu holat ko'rinish choklarda kelar ko'ringlar. Bu tomonlari polnosti holati. Probegi qancha buni? 176 000 yurgan. Konditsionerlar ishlaydi. Ishlaydi. Motorda rasvodlar yo'q. Adovoy korobkalar joy-joyda kelar. Dons motor, reduktorlari, bu tomon ko'rinish holatlari. Xo'p, usitlari xudo xolasa yaxshigina holatda. Ukam deyapti, mashina minishga tayyor, xudo xolasa keladi, minadi, oladi. Shumka. Linonim qilingan, polik tashlangan, eshiklar afshibka ko'tarib shurgacha upravleniya, sidenya chexol barlar, stoka holatlari mana kelar polnosti. Ora-orada pastki qismlarini ham ko'rsatib qo'ydigan kelarga mana kelar pastki qismlari. Orqa tomon mana sizlarga choklarini ko'ryapsizlarmi? Pechatlarini. Xo'p. Salon qismlari, somsalar, orqa tomon sidenya, patolog qismlari, torpedaning ichki qismi, avariniylar ko'ringlar, signallar, radnoy magnitofon, gazlar o'rnatilgan. Qayerda kiribsiz? Mashina qayerda kiribsiz? Sharxonlik. O'z nomingizdami? Generalidaman. Xo'p. Liboyga bitkizib berasiz kerak. Bitkizib o'ramiz. Orqa tomondan vatandoshlar. Xo'p, ko'rasizlar choklarini, mutamon holatlarini. Bu tomon ko'rinish choklari, bonusi bagajini ishlatishlar. Xo'p, zapas balon, damkrat kluch, orqa qismining ko'rinish holatlari yaxshi. Nech pul deyapsiz buni aka? 6000 deyapmiz. 28 bilan krediti bor. Kelishsa yopib beraveramiz. Kelishsa yopib beraveramiz. 6000 deyapsiz, ash kreditini o'zingiz to'lab bergan holatda, to'g'rimi? Xo'p. Bankka ahlim yetadi. Bankda tanishim bor. Kredit bemalol to'lashga qurbim yetadi degan akalar ham unaqasini oladigan bo'lsak, bankdan o'zingizlar to'lab olasizlar. Albatta pulidan tushib beradi. Xo'p. Arzonroq berasizmi naqdga? Naqdga 58. Dangalimi? Bo'lishimi? Kreditdan tashqari 3000 bersang, 10 nish ola. Kreditdan tashqari 3000 bersa yetadi. Nech pul bordingiz bankda puling? 28 million. Gap yo'q, tushunarli. Kredit necha oylik o'zi? 2 yillik aka. 2 yillik. A, bo'lmasa krediti bilan gaplashib ko'rasizlar akalar, ashin sizlarga udobniyroq variant ekan. Nomeringizni aytib qo'ying. 97-li. Aha. 473. Aha. 91. 93 aka. Bo'ldi, bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Aloqadamiz. Akalar aloqaga chiqib o'rasizlar. Xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyar. Charchamayapsizlar akalar? Xizmatda yo'qmizmi? Haligini kirdim. Qaysini? Bunisi 12, bunisi 10. Hurmatli vatandoshlar, 2012-2010 yil rangi oppoq xohlaganinglar tanlab olasizlar. Anjan chaqirib kelishtirib berasiz. Kraskasi qanaqa bo'lmoq? Kraskasi 10-15% bor. Oldorqa butmi? Oldorqa but. Buni toza edi, bitta kirlar teshikka septirdim. 12. Probeg qancha buni? Bu 200 ming oshirgan, bu 400 ming oshirgan. 400 mingdan oshirgan. Motor hadovlar yangi. Minishga tayyor. Javob. Balon holatlar, ichki holat parok kirlar, kalpaklarining ko'rinish holati. Xo'p, linonim qilingan, poliga patset qilib tashab qo'yilgan, eshiklar ko'tarib tushirishlar, salon prostoykalar, sidenya chexol, magnitofon, torpedaning qismi, orqa tomon sidenya, patolog qismlari holati yaxshigina. Xo'p, degandakilar. Aka, dokument qanaqa? Oxirgi hujjat. Liboyga o'tkazib kelishtirib berilinaveradi. Orqa qulf akan o'rtoqlar. Xo'p, bagajlarini ko'rsatgan deganlarga orqa tomondan mana sizlarga. Gaz balon, zapas balon ko'raverasizlar holatini. Bu tomon ko'rinish pollar akalar ko'ringlar. Bu tomon choklari mana bu holat akalar ko'ringlar. Bu holatini aloqaga chiqib kelishtirib, xudo xolasa chiroyli qilib olaverasizlar. Mana mashina olayotganda iloji boricha e'tibor beringlar, hurmatli vatandoshlar. Usta bilan chiqib olganga yetmaydi. Bu tekin maslahat. Chunki akalar
Baribir usta usta. Chunki so'ysa ham qassob so'ysin. Tushunadigan odam bilan chiqib shoshilmasdan ko'rib olaverasizlar. Xo'p, ko'rib o'tirmasdan bitta-bitta like bosib qo'yinglar akalar. Nexia mana sizlarga bu tomon motor holatlari, usitillari, xo'p, reduktorlari, bonusli holati. Texnik holati ham tiqir degan joyi yo'q deyapti. Mashina minishga tayyor. Oladi, gazni qo'yib minib yuraveradi. Bo'ldi aka. Bo'ldi. Pulini ham tayyor qilib chiroyli qilib bering. 4.5 kammi, 5.5 kammi? 4500 kammi bor, bunisi 5500 kammi bor. Balonlar ham yangi. Variantga berasizmi? Xohlaganiga beraveraman. Nech pul puli bo'lsa? 2000 ga chiqqan. 2000 puli borga 6 oyga 1 yilga 6 oy uzoq. 6 oy uzoq. Faqat Andijonmi yo Namangan, Farg'ona, boshqa viloyatdanmi aka? Xohlaganiga. 12 viloyatga beraverasiz. Bo'ldi gap yo'q. 12 viloyatga berilayotgan o'rtoqlar aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p. Narxga kelishtirib bersangiz kerak bularni, aka? Ha, kelishtirib beraman. Bo'ldi, gap yo'q. Xizmat bo'lsa to'g'rimi? 12 aka. Aka, xaridorlar ko'payapti. Bitta dangalani aytib qo'ying shuni, berilishini. 5100-4100. To'g'riga ham kelisha olmaymizmi? Dehqonlar, men ham menga. Jinni foyda qilamiz. Bo'ldi gap lozim. Qanchancha siz jinni. Aloqaga chiqamiz, maslahatlashamiz aka. Bo'ldi. Bo'ldi. Barteri qanaqa? Xohlaga kelishaveramiz. Xohlagan. Bo'ldi gap yo'q. Liboyga kelishaveramiz, hurmatli vatandoshlar, aloqaga chiqaverasizlar. Mana sizlarga holati mashina. Bitta mashina bosib qo'ylar akalar. 12 viloyatga Qoraqalpoqqa ham beraveraman deyapti. Bank xolasizlar ham, xolasizlar, xolasizlar 100-100 variantga kartasiga ham bank orqali jo'natib qo'yasizlar. 2011-yil Lacetti'dan ko'rsatyapman, aka xonim orada qo'shib qo'ydingan aka xonlarga. Sakka diskelar rangi oppoq. Kraskasi qanaqa? Kapotda bor. Qolgan joyi toza. Manzur, bor. Probegichi. 300 ming yuvgan. Texnik holat qanaqa aka? Zo'r. Qayerdagi mashina? Motor rasvod, xadovoy korobkalar. Yo'q. Gidravlik akkumulyator, bir 8 motor, konditsionerlar, bu holatlari, bu tomon ko'rinishlari, kapotlari. Xudo xolasa mashina yaxshigina holatda. Xolos o'tkazib oladi, xolosi generalni. Shunaqami? Generalnidan generalni beramiz. Generalnidan generalni berilaveradi. Balonlar ichki holat, parok kirang ko'rinishi yaxshi. Xo'p, akalar, linonim qilingan poligin tashlaymiz, eshiklar, apshipkalar ham mana qanaqa naqshinkor tarzda ko'tarib chirgichlar, upravleniya, sideniya chexol, barlar bor, bu tomon stoyka holatlarining ko'rinishi. Magnitofon torpedaning ustki qismi, bu tomon ko'rinishlar, orqa tomon sideniya chexol, patolog qismlari holati yaxshigina. Xo'p, deganda, ichki holatlari mana akalar, chiqib tushish joylari, bu tomon ko'rinish holatlari yaxshi. Ha? Ochdim, aka. Ana sizlarga orqa tomon gaz balonlar, bu tomon choklarning ko'rinishi, kapotlarning ustki qismi, bu tomon holatlari. Xo'p, deganda, qani zapas balon, dam krat kurishlar, hammasi bor o'rtoqlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Nech pul deyapsiz, aka? 6700 kamini qilib beramiz. Variantga bering shuni. Yo'q. Barterichi. Kelishaveramiz. Mashinalarga. Devo mashinalarga. Bankdan pul bersa? Bo'laveradi. Shtirga arzonroq bersangiz kerak. 58 ta belisinmagani bor desachi. Bo'lmaydimi? Nech pul qildi aka bozor? Endi keldi. Endi keldi. Qo'ni qo'shnichi. So'rashdi. Bo'ldi. Kelishtirib berasiz-a? Arzani as qanaqa bo'ladi? 1000 dollar yetmay qolsa. Bo'laveradi. Shaftoli, paftori, bir narsalarni sotkinchi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99230 0650 0657. Aka, bozoringiz bersin. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Vatandoshlar, barcha-barchaga Allohim so'ragandan ham ziyoda qilib bersin, majnaga boshlab minish nasib qilsin. Next switch kirib kelyapti sakka diskalari bilan. Andijon mashina bozorini sog'inganlar uchun hurmatli vatandoshlar, mana vodiyda eng arzon mashina bozor Andijon mashina bozori deb hamma o'ylaydi. O'zi aslida ham xuddi shunday. Bemor kelaverasizlar, boshqa viloyatdan ham o'zimiz anjanli shinavandakalar cho'tki qilib beradi pulini. Xudo xolasa variant bank ham yo'g'ini cho'tki qilib qo'yadi mana. Bu tomonda domlar, bu yoqda qishloq qurilish banki. Xudo xolasa kelajakda mana shu yerda Sergelidan ham kerak bo'lsa, Sergelini bozorini ham ko'tiga tepadigan bozor tushadi, chunki o'rtoqlar uje rivojlanib ketyapti. Mana men uyim mana mash tomonlarda polnisti. Mash tomonda tog'larda tagida yashaymiz o'rtoqlar. Kelsanglar bitta-bitta osh qilib qo'yamiz.
xohlagan mashinalarni kelib tanlayverasizlar. Cobalt dismi, Gentra dismi, Dongfeng dismi, Nexi 2 dismi, mokrilari hammasi vetidan bor o'rtoqlar, shampanskilargacha. Aloqaga chiqinglar, bitta-bitta layk bosinglar. Ko'rgan videolar vaqtiga rozi bo'linglar akalar, doim xizmatdaman. Mana.